Bir cho'pon daladan qaytayotgandi. Shu payt tog' tomondagi to'qayzorga o't ketibdi. Cho'pon to'qayzorga yaqinroq borib qarasa, qamish ichida bir katta ilon vishillab kuyib yotganmish. Cho'ponni rahmi kelib, qo'lidagi uzun tayoqni uchiga xaltani bog'lab, ilon tomonga uzatibdi. Ilon jon holatda o'zini xaltaga uribdi. Cho'pon xaltani olovdan tortib olib, yerga qo'yibdi va xaltani og'zini ochib, ilonni yerga tushiribdi. Shu payt ilon battar vishillab cho'ponni oyog'iga chirmashib olibdi. Cho'pon hayron bo'lib, "Nima qilmoqchisan?" deb so'rabdi ilondan. "Men seni chaqaman", debdi ilon. "Men yaxshilik qilib seni o'limdan qutqardim-ku. Senga yaxshilik qilgan odamni chaqasanmi?" "Men bilmayman. Meni vazifam chaqish, zahar solish. Menda bundan boshqa hunar yo'q." "To'xta bo'lmasa, birorta odamdan yaxshilikka yaxshilikmi yoki yomonlikmi deb so'raylik. U nima desa o'shanga qarab ish tutamiz", debdi cho'pon qo'rquvdan qaltirab. Shunday qilib cho'pon yo'lga tushibdi. Ilon esa cho'ponni oyog'iga chirmashib ketaveribdi. Ular yo'l chetida o'tlab yurgan bir oriq sigirga duch kelishibdi. Shunda cho'pon: "Ey sigir, yaxshilikka yaxshilikmi yoki yomonlikmi?" deb so'rabdi. Sigir esa: "Albatta yaxshilikka yomonlik. Men yoshligimda har kuni 3 mahal sut berardim. Xo'jayinim meni yaxshi ko'rardi. Endi men qaridim. Sut bermay qo'ydim, oriqladim. Ertaga meni qassobga sotish uchun bozorga olib boradi." Buni eshitgan ilon: "Ana ko'rdingmi? Meni aytganim to'g'ri chiqdi. Endi seni chaqaman." "To'xta, shoshmay tur. Yana bir kishidan so'raymiz. Keyin chaqsang ham mayli." Ular yo'lda ketayotib, bir baland olma daraxtiga duch kelishibdi. Olma daraxtining shoxlari singan, tagi to'la tosh, kesak ekan. Cho'pon olma daraxtidan so'rabdi: "Ey daraxt, qani aytchi, yaxshilikka yaxshilikmi yoki yomonlikmi?" "Ey odamlar, albatta yaxshilikka yomonlikda. Masalan, men yoshligimda ko'p meva berardim. Keyin esa o'tgan ketgan odam tosh otib, bolalar ustimga chiqib, shoxlarimni sindirib, shu ahvolga solishdi. Endi meni kesib o'tin qilishmoqchi. Bu yaxshilikka yaxshilikmi?" "Ana eshitdingmi? Endi chaqaman." "Yo'q, yana biror kishidan so'raylik", debdi cho'pon. Yo'lda ketishayotsa, bir tulki uchrabdi. "Hoy tulki, to'xta, biz sendan bir savol so'ramoqchimiz." Tulki qarasa, bir katta ilon cho'ponni oyog'iga chirmashib, chaqaman deb yopishib turganmish. "Nima gap?" deb goh ilonga, goh cho'ponga qarabdi. Shunda cho'pon: "Ey tulki, men mana bu ilonni o'limdan qutqarib qolgandim. Endi u meni chaqmoqchi. Shu insofdanmi?" "Qanday qilib uni o'limdan qutqarding?" so'rabdi tulki. "To'qayzorga o't tushgandi. Olov ichida ilonni ko'rib rahmim keldi. Bir yog'ochning uchiga mana bu xaltani bog'lab, ilon tomonga uzatdim. U xaltaga kirdi, tortib oldim", dedi cho'pon. Buni eshitgan tulki qah-qah urib kulib yuboribdi va "Shu kichkina xaltaga katta ilonni siqqaniga hech ishongim kelmayapti-da." "Ha, men sig'dim", dedi ilon. "Bo'lmasa yana xaltaga tushib ko'rchi, sig'armikinsan yoki yo'qmi?" Shunda ilon maqtanib: "Mana ko'r, men sig'aman", deb cho'ponni xaltasiga kiribdi. Tulki esa: "Hoy cho'pon, tezda xaltani og'zini mahkam bog'la, ko'tarib aylantirib yerga ur", dedi shoshilib. Cho'pon tulkini aytganini qilib, ilondan qutuldi. Yaxshilikka yaxshilikmi yoki yomonlikmi? Kommentariyada yozib qoldiring.